Assalomu alaykum, O'zbekiston xalqi. Bugun men O'zbekistondagi Bugun men O'zbekistondagi çeşitli hastalar hakkında konuşacağım. Har xil kasalliklar haqida gapirib beraman. Birincisi, ben çok görgen hastalıklar içinde Birinchisi, meni ko'rgan kasalliklarim ichidagi irsi kesellikler, yine gen mutasyon kesellikleri irsiy kasalliklar, ya'ni gen mutatsion kasalliklari. Çok gördüm ve Shu kasalliklar haqida juda ko'p ma'lumotlar to'pladim demoqchi. Irsi kesellikler içerisinde buradaki bir çok bir problem, yine hiçbir iyi bir tedavi de yok. Irsiy kasalliklardagi eng katta muammo, bu yerda yaxshi davolanmayapti kasallar demoqchi. Ve fizik tedavisi, ilaç hakkında hiçbir bilgi de yok onların anne ve babaları da. Физлечения larda va dori darmon лечения larda aniqlikni ko'rmadim demoqchi. Menga kelgan kasal o'sha ДНК kasal, bunaqa mutatsion kasalliklarda ko'rdim demoqchi. Ularni analizlariga qaraganimda hammasida vitamin yetishmovchiliklarni ko'rdim: C vitamini, D vitamini. Vitamin D3 eksiklik çok varken. Vitamin D uchta juda ko'p ekan bizlarda kam yetishmovchiligi demoqchi. Normalde Özbekistan güneş çok fazla var. Çünkü onun meyvesi dünyada çok başarılı bir tatlısı var. O hepsi kuyaştan gelgen. Ama insanın vücudu şimdiki problem D3'ni emmedi. D3'ni emmek lazım. Sadece kuyaş bilen işi yok. Burada bakımlık olmak lazım. Aslida siz O'zbekiston davlati juda quyoshli davlat, mevalari ham dunyoga tanilgan demoqchi. Sizlarda bu D3dan problema bo'lmasligi kerak, lekin ularni tanasi quyoshdagi D3ni o'ziga qabul qilolmayapti. Buning uchun unga yordam qilish kerak tanalarga demoqchi. D3 hakkında ne kadar bu konuşuyorum? Çünkü vitamin D3 insan vücudundaki bağışıklık sistemini yükseltiyor. Yine solunum sistemini, akciğer ve kalıp hakkındaki problemlerde çok yardımcı olabilir. Vitamin D3 vitamini odamlarning miya rivojlanishiga yordam qiladi, o'pka rivojlanishiga va yurakni yaxshi ishlashiga yordam qiladigan vitamin. Evet. Ve erkeklerde Alzheimer hastalıklarını çok gördüm. Parkinson hastalıklarını gördüm. Yine 10 hastalık içerisinde 8'i erkek. Yani bunlar Alzheimer ve Parkinson hastalığı. Erkaklardan menga kelgan kasallarda erkaklarning ichida juda ko'p Alsgeymer va Parkinson kasalliklarini kuzatdim demoqchi. Har bir 10 ta kasallikning 8tasi Parkinson va Alsgeymer deb. Evet. Erkeklerdeki en çok bir problem yine sağlık zamanında kendisine hiç bakmıyor. Kan testi, MRT, EEG yine birkaç sene içinde olsun bir seferde hiç yaptırmıyor. Man bu yerdagi erkaklarni shunaqa tushundimki, hech o'zlarini qon analizlarini, ya'ni лечение ni to'g'ri qabul qilmaydi. Bizlarda oldin медосмотр dan o'tib turardi, o'sha медосмотр o'tmas ekanlar demoqchi. Va bu yerdagi erkaklarni ko'pisi o'z sog'ligiga bee'tibor bo'lar ekan demoqchi, ya'ni медосмотр dan o'tmas ekan. Shu qarorga keldim demoqchi. Ben Parkinson hakkında çok erkeklerini gördüm. Hepsi kendisi geliyor. Yürüme problem var, yutkunacak problem var, konuşma problem var, çok ağrı kabızlık da var, uyumu problemleri de var. Parkinson kasalligi bilan kasallangan juda katta ko'p erkaklarni ko'rdim deyapti. Ovqat hazm qilishida, uxlashida va ich qotish kasalliklarida, ya'ni qo'l qaltirash kasalligi, bosh qaltirash kasalligi juda ko'p ekan sizlarda demoqchi. Parkinson hastalık hakkında kendisi de hiçbir bilgi de yok. Bir insan ne hastalık olsun en önceden kendi ne hastalık olduğunu bir öğrenmek lazım. Parkinson hastalık, biz bunu yaşlı hastalık diyoruz. Çünkü şimdi yaşlı insanlarda değil, 40 yaş, 35 yaştaki insanlarda mı Parkinson hastalık başlandı. Bu Parkinson hastalığının tedavisi şimdi kadar mümkün değil. Yine 100%lık, 99%lık Parkinson tedavisi hiçbir dünyada, hiçbir laboratuvarda, hastanesinde yok. Parkinson kasalligi o'zi oldin katta yoshdagi odamlar bo'lardi. Hozir 30 yoshli, 40 yoshli odamlar ham shu kasallik bilan kasallanmoqda. Lekin afsuski, bu Parkinson kasalligi hozir 100%, 90% ham лечение tuzalib ketgan joyi yo'q. Lekin laboratoriyalarda ham buni aniqlangan, lekin unga yordam qilishimiz kerak deydi. Kuchayib ketishini oldini olish uchun. Parkinson hastaları ki dopamin bilen GABA hakkındaki bilgiler hakkında ben konuşkan zamanımda onların ellerindeki ilaçlar bana gösterdi. Ben de çok üzüldüm. Çünkü o ilaçlar normalde Parkinson hastaları kullanacak hastalık ilaçları değil, ağrı kesici bir ilaçlarını vermiş. Kalbim o kadar kırıldı, anlatamıyorum. Ama yanında hiçbir insan da yok. Ben de konuşuyorum. Bey, hanım var mı? Konuşsam var, evde oturuyor. Çünkü ben bu hasta oldum. 5 yıl oldu, 10 yıl oldu, 3 yıl oldu, 7 yıl oldu. Hikaye anlatıyor. Anlatmada çok zorlanıyor. Hiç kimse de yardım etmiyor. Men bu kasallikni shunisini aniqladimki, ya'ni bu kasalga yozilgan dorilardan shuni aniqladimki dedi, bu faqat og'riq to'xtatuvchi dorilar, u Parkinsonni to'xtatish uchun yozilgan dorilar emas. Shuni qabul qilolmadim. Bu yerdagi noto'g'ri tashxis qo'yilgan, noto'g'ri dorilar berilgan. Parkinson hastalık hakkında çünkü Özbekistan Orta Asya'nın merkezi bir devletlerden biri. Nüfusu da var ve erkeklerdeki bu Parkinsonlukta kendisideki hastalıkınınki yine uzun sürelik olmasından dolayı yanında tek kalabilir, ailesi, yine kardeşleri, hanımı olanı bırakıp çıkabilir düşündüm. Ve onlara bazı bir kendisi yapabilir tedaviler. Mesela fizik tedavisi de Parkinson'da ping pong oynamak çok bir faydası var. Ping pong bu Parkinson hastalarınınki tedavisi de %30 faizlik çok önemli faydasını laboratuvarlık şimdi akademiklerde bunda dünyaya anlatıyor. Parkinson xastaligi bilan kasallangan bemorlar oilasidan chiqib, uydan chiqib, faqat uyda o'tirmasdan o'zini ustida ishlasin demoqchi. Ya'ni физлечения lar juda yaxshi yordam beradi. Stol tennisi ham tajribadan o'tgan. Stol tennisi ham yaxshi yordam bergan Parkinson kasalliklariga demoqchi. Parkinson hastalıklarda bu irsi kasalliklardan. Parkinson kasalliklarida bu genetik kasalliklardan. Parkinson hastalık olan herhangi bir insan hastaneye gitken zamanında Parkinson kasalligi bilan kasallangan har bir inson doktorga borganida en önce de doktordan birinchilardan bo'lib doktordan yine ben %80, %90 faizle iyileşeceğim bunu söylemişsin. Ben nasıl düzeleceğim, nasıl Men nechi foizga yaxshi bo'laman deb so'ramasinda, men qanaqa qilib yaxshi bo'laman, nimalar bilan shug'ullansam yaxshi bo'laman deb so'rasin demoqchi. Ve şimdiki durumunu kontrol qilmak hakkında doktor bilan paylaşmak lazım. Hozirgi holatini doktor bilan birgalikda ishlash kerak o'zini ustida. Bu ben Özbekistan'daki erkek beylerge yani Parkinson hakkında çok dikkatli olmakni O'zbekistondagi har bir erkak kishiga, Parkinson kasalligi bilan kasallangan kishilarga o'zini sog'ligiga juda e'tiborli bo'lishini. Çünkü insan her birimizni çeşitli farklı hastalıklar bekliyor. Hiç kimden insonlarni Kutmagan joydan har xil kasalliklar bilan kasallanishi mumkin, shuning uchun. Parkinson olsun, Alzheimer hastalıkları da olsun. Yine Alzheimer hastalıklarda yine de erkekler kendisi geliyor. Parkinson kasalligimi, Alsgeymer kasalligimi? Erkeklerde olsun idrardaki problem, idrar kontrolü yok. Onlarda bir idrar kökü de geliyor. Shunaqa erkaklar ham kelmoqchi, aqliy farosati past darajada bo'lib qolgan, rivojlanmay qolgan kasalliklar ham kelmoqda oldimga. Bakın, Alzheimer hastalıklarda hipokampus atrofisi de problem çıkar. Alsgeymer kasalliklarda miya ishlamay qoladi, qotib qolish. Hipokampus atrofisi bizimki bu kulak bölgemizge çok yakın yerdeki bir bölge. Bu atrofiya deb aytiladi meditsinada, quloqni orqasidagi kichkina miyani aytyapti, o'sha joyi to'xtab qolgan deyapti. Alzheimer hastalığının tedavisi var. Alsgeymer bilan kasallangan kasalliklarga лечения si bor, uni davolasa bo'ladi demoqchi. Başlangıç zamandan başla лечение alma Parkinson için, Alzheimer için çok yardımcı oluyor. Bu kasallik bilan kurashayotgan kasalliklar qachon boshlangandan harakat qilsa, buni oldini olib, лечение qila oladi. Yana bir çok bir problem beyin hastalıklardaki Yana eng asosiy muammolardan biri miya kasalliklarida. Beynin hücresininki bozulması, zahmet olması, enfeksiyon olması bu farklılık oluyor. Miya hujayralarininki yana anaqa tromblar bo'lib qolishi, infeksiya tushishi, mana shular eng asosiy muammolar demoqchi. Ondan dolayı yine bu hastalıklar ben 5 ayda, 6 ayda iyileşeceğim bunu düşünmüşsün. 1 yıl, 2 yıl doktor bilen yakın olup yavaş yavaş tedavisini başlap %30, %40 iyileşmesi daha iyi, güzel dünyadaki bir tedavi şimdi. Bu miya bilan kasallangan kasalliklar man tezda yaxshi bo'lishim kerak deb harakat qilmasdan, doktorlar bilan birgalikda, bu vaqt oladigan kasallik demoqchi, 1 yil, 2 yilda sekin sekin yaxshi bo'ladigan kasalliklar. Yine çocuk hastalıklarını çok gördüm. Çocuk hastalıklardaki Chaqaloqlarni kasalligini ko'p ko'rdim demoqchi, bolalar kasalligi va chaqaloq kasalliklari. Otizm hastalık yine nasıl bir büyük bağırsaktaki problem ve davranıştaki fark değil. O frekansın hastalığı. Yani beyindeki problem. Çok otizm hastaları da Bunu anlamadım, frekansını. Frekansın diyor. Epilepsiya, evet. Yok, epilepsiya. Frekansı bu dalga. Ha, miyadagi anaqalar. Ha. Yo'q, frekansi. Yok, siz frekansından dolayı ДЦП, ДЦПni söyleyeceğim. Evet. Yine bir defa tekrar edebilir misin? Otizm, epilepsi hastalıklarda ortaklık var. Yine frekansın. Ha. Autizm va epilepsiya kasalliklari bilan kasallangan kasalliklarda bir-biriga o'xshashlik bor demoqchi. Ortaklık. Anlattım. Ortaklık, aynılık. Evet, o'xshash. Otizm hastalıklısı bir beyin hastalığı. Yani beyindeki frekansın hastalığı. Bu miyadagi miya anaqasi chastotasi dermidi, bir narsa meditsina tili bor. Miyadagi chastotani o'zgarishi. Epilepsinin çeşidi çok var. Şimdiye kadar epilepsi hakkındaki çalışmalarda, laboratuvarlık çalışmalarda 200'den fazla çeşidi var. Epilepsiya kasallikning o'zi bir qancha turlari bor. Hozirgi kunga qadar laboratoriyada aniqlangan 200 dan ortiq turi bor demoqchi. Miya to'lqinlari demoqchimisiz? Chastota to'lqin. Chastota, ha, mana bunaqa Miya to'lqinlari. Apparatga tushirganda ana shunga qarab aniqlaydida, ha. Epilepside bir epilepsini gördüm. Bu Buxorodan kelgan 35 yoshli bir xonim afandim. Epilepsiya bitta masalan, bitta kasallik haqida gapirsak, bitta Buxorodan kelgan bitta kasalni ko'rdim, epilepsiya bilan kasallangan. Hiçbir problem yok. EEG'da ve MR'da da çok güzel çıkmış. Uning boshidagi MRTsida va EEGsida juda toza chiqqan. Ama ben konuşa konuşa ondaki problemin hangi problemlerini öğrendim. Men u bilan gaplashganimdan keyin undagi nima muammolari haqida o'rgandim. O dışarıya çıkan zamanında yazın aylarda kuyaş nurida yani epilepsi nöbet geçiriyorken. U qizcha ko'chaga chiqqanida, ya'ni quyoshni tagida ishlagan vaqtlarida epilepsiya kasalligi xuruj qilar ekan. Bununki alerji testini yaptırmış. Alerji testinde kuyaş nuru alerjisinden dolayı epilepsi olmuş. Bu allergiyaga qarshi test qildirgan. U testda bu allergiya, quyoshga chiqsa, bunga allergiyasi qo'zib, shundan keyin epilepsiya kasalligi xuruj qilar ekan. Ben yeni konuştum. 18 yaşında babası vefat etmiş. O gün çok sıcak bir günmüş. Bayılmış. Bazı günleri bir günde 6 sefer nöbet geçiriyorken. Bu qiz 18 yoshida dadalari olamdan o'tgan. Shu kunda kun juda issiq bo'lgan demoqchi. Ya'ni shundan boshlangan epilepsiya kasalligi. Bunu biz ne diyoruz? Kuyaş alerjisinden olan epilepsi diyoruz. Bunga shunday tashxis qo'yiladiki, quyoshdan kelgan epilepsiya, quyosh allergiyasidan kelgan epilepsiya deb tashxis qo'yiladi. Yeni bir çocuk da geldi. Bu çocuktaki problem ondan da aynı epilepsi ama onundaki aynı epilepsi her bir seferde yine cep telefonu oynagan zamanında gözde problem çıkıyorken yine bu göz epilepsisi oluyor. Bu ne? Yana bitta bola keldi demoqchi, kichkina bola. Buniki ham xuddi shunga qizga o'xshaydi, lekin u bola qo'liga telefon olib o'ynagan vaqtida ko'zidan nurlanganda o'sha epilepsiya kasalligi xuruj qilar ekan. Chunki quyosh nurida va bizningki bu cep telefonimiz içeride. Chunki quyosh nurida va bu qo'l telefonlarida ichidan chiqadigan nurda mavi nur çok zararli. Bazı insanlara alerji geliyor ve beyindeki frekansında problem çıkartıyor. Ko'k nur tarqalar ekan, bu ko'k nur inson miyasini zaharlashiga juda moyil bo'lgan nur ekan. Yine frekans dalgada problem çıkartıyor. Chastotada. Miya chastotasida muammo kelib chiqadi demoqchi. Yine miyaning zayıf beyin gelişmesi çok gördüm. Ben çok konuştum. Zayıf beyin hangi hastalık? Miyaning yaman rivojlanishi. Yana shunaqa kasalliklarni ko'rdim, miya rivojlanmay qolgan kasalliklar. Ben konuştum bunlarınki annesi bilan. Men bu bolalarning oyisi bilan gaplashganimda, Yani azdı bir 30 çocukning annesi. Bir 30 ta bolani oyisi. Aynı bir kelime bilan konuştuk. Hammasi bitta javob berdi. Ben ne konuştum? Hamile olgan zamanınızda. Ben onlardan so'raganimda ikki qatli davringizda migren oldunuzmu? Migren uchun ilaç kullandınızmı konuştum. Qattiq bosh og'rig'i bilan kasallangan, ya'ni migren deb tashxis qo'yiladi. Shunaqa kasalga bilan kasallanganmisiz deb so'ragandim. Hepsi ne diyor? Evet, ben migren oldum, ilaç kullandım, grip oldum, ilaç kullandım, hormon aldım, ilaç kullandım. Hammasi shunday javob berdi. Ha, migren kasalligi bilan kasallanganman. Ularga dori davo oldim, gormonalniy dorilar yozib berdi, shularni qabul qildim deb aytishdi. Hamile olan kadınlarda migren, grip olan zamanında ilaç almak çok tehlikeli bir iş. Ayollar ikki qatli davrida migren, Ana kasalligi bilan kasallangan kasallik davrlarida davolanayotganida, ya'ni dori darmon qo'llanish juda xavfli. Ve Özbekistan en eski İpek yolunun merkezi. Özbekistan'da çok milletler yaşayan şimdiye kadar var. Shuni ta'kidlamoqchiman, O'zbekiston Buyuk Ipak yo'lining markazi. Bu yerda bir qancha millatlar yashaydi. Yahudi milleti içinde yine TSF4 geni var. Yahudiylar millatida Sadece Yahudilarda olan bir gen mutasyonu var. Gende özgürlük. Faqat yahudiylarda uchraydigan mutatsion genetikalik kasallik bor ekan. Ya'ni u TSF 4 oluyor. 4 Bu degan gen kasallik. mutasyonu. Genetika kasalligi. Ben bu keselliklerden kelgen 3 çocuknu gördüm burada. Shunaqa kasallik bilan kasallangan uchta bolani ko'rdim bu yerda demoqchilar. Ondan dolayı Bundan kelib chiqadiki, bu Yahudi milleti yine evlada da Yahudilik kanı var insanlardan olan bir hastalık. Normal başka millette olmuyor. Yine bu gendiki şimdi 21. asr her bir şeyinin testi var. Kromozomda olsun, gende olsun. Biz analizi bir görüyoruz. He, bu hastalık bu konuşuyoruz. Hozir 21-asrda yashaymiz demoqchilar. Ya'ni har bir xromosomalar genetik testlarni aniqlaydigan test markazlari chiqqan. Ya'ni bizlar bunga test analizlariga qarab bu qaysi gen mutatsion kasalligi haqida aniqlab bera olamiz. Ondan dolayı yine çok bir problem var. Gen hastalıklarda olsun, beyin hastalıklarda olsun. Yana bir muammo bor. Genetika kasalligi bo'lsin, miya kasalligi bo'lsin. Bunların anne babaları çok zamanlarda doğru anlatmıyor. Bularning oyi dadalariga vrachlarmi, doktorlar? Hayır. Bunların ailesideki insanlar doktorlarga rast konuşmuyor. Bu miya kasalliklarida, yana genetik kasalliklarida doktorni oldiga borganda haqiqatni aytmaydi demoqchilar. Ya'ni nima bor, qanaqa kasallik, genda irsiy kasalliklar bormi deb so'raganda ko'p odam yashiradi demoqchi. 5 çocuk geldi. Yeni 5 çocuk 3 günde, 3 gün içerisinde 5 çocuk geldi. 3 kun davomida men 5 ta bolani ko'rdim demoqchi. Bu bolalarninki hastalık aynı hastalık. Yine aynı beyindeki problem. Bu bolalarning hammasining kasalligi bir xil kasallik edi, ya'ni miyadagi muammo edi. En son günü eng oxirinchi kun bir çocuk geldi de hidrosefti. Bir bola keldi, gidrosefal edi. 16 yaşlı çocuk ben de konuştum. 16 yoshli bola edi. U bilan gaplashganimda Onunla beraber bir bey efendim, bir hanım beraber gitti. Uni bu yoqqa olib kelgan amakisi bor edi va oyisi bor edi. Ben o beyefendini babası gibi düşündüm. Babası değil, amcası iken, tağası. Anlattım. Ben söyledim. Irsi amil var mı? Konuşsam. Bunlardan so'radim. Bunaqa kasallik bilan kasallangan yana bormi sizlarda deb so'raganimda. Bunlar söyledi, annesi söyledi. Hayır, bizde hiç irsi kesel yok. Oyisi aytdi, bizda bunaqa kasal bilan kasallangan yo'q deb aytdi oyisi. Ama bu çocukun amcası burada. Amakisi, bu bolani amakisi. O hanımga ne konuştu? Arabadaki onlarni bilan konuş, onlar da girsin söyledi. Ha, mashinada yana bitta kasal olib kelgan ekan. Ularni ham olib kirdi. Bular bir-biri bilan qarindosh ekan. Ve bu kişi bana ne konuştu? Biz 5 çocuk. Bizni hozir qarindosh urug'lar orasida bu kasallik bilan kasallangan 5 ta bola bor deb aytdi. Her bir ailede bir dim var. Bizimninki bu genetik hastalık söyledi. Bizlarda bu genetik Kasallik debdilar va beshta bola bor hozir, shu kunda beshta bola shunaqa kasallik bilan kasallangan. Ve önce ben görgen bu üç çocukta onlar da söylegen bizim akrabalar içinde hiç bu hastalık yok. Faqat mana shular haqiqatni gapirdi demoqchi, undan oldingi ko'rganlarim hech qaysi haqiqatni aytmadilar. Ben kalktım, o kişiye çok teşekkür ederim. Doğru düzgün bana anlattığınızda söyledim. Ben u kishidan juda minnatdor bo'ldim haqiqatni aytganlari uchun. Çünkü irsi beyin hastalıklarda %70 yine irsiden geldi. Genden geldi, kromozomdan geldi. Miya kasalliklari ko'pincha 70% xromosomalardan, DNKlar va genetikadan keladi demoqchi. %30 bazı zamanlarda ateşten, yani grip olgan zamanında çocuklardaki ateş 39-40 olgan zamanında. Miya kasalliklarining 30% qattiq temperatura bo'ladi, bola 40 dan oshib ketgan vaqtlarida, ayniqsa yosh bolalarda, chaqaloqlik davrlarida, shundan keyin 30% kasalliklar mana shundan keyin rivojlanib ketadi. Ve o zamanda beyin enfeksiyonunda oluyor. Ha, temperaturadan keyin o'sha miya infeksion kasalligiga ham uchrashi mumkin. Yavaş yavaş çocuklarınki ön beyin, yani sağ beyin, sol beyin, beynin herhangi bir bölgesinde problemler de çıkabilir. Sekin sekin bolaning chap miya bo'limi, o'ng miya bo'limi va orqa miya bo'limlari kasallanib, katta bir muammo keltirib chiqaradi. Ve bir çocuk değil yine 18 yaşlık bir kız da geldi. Bu kızınki 2 ay olmuş, hiç konuşamıyor. Ben 18 yoshli bitta qiz keldi, 2 oy bo'libdi, gapirish to'xtab qolgan. Undan oldin chiroyli gapiradigan qiz bo'lgan, 2 oyda gapirmaydigan bo'lib qolgan. MR'si var mı konuştum. Var söyledi. MRTsi bormi deb so'raganimda, bor dedilar. MR'sini gördüm. MR'si da yine bu bölgede. MRTsini ko'rdim, MRTsining chap miya bo'limida. Burası da iki tane büyük kesit varken yine 6 santimetre. Ikkita katta miya очаг deyiladi, shunaqa chiqdi, 6 santimetrli. Bu beyin, bu kesit konuşma yine bizimki beyinde 12 cüp, yani 12 çift. Yana bu kista ham deb aytiladi. Ya'ni bu gapirish jarayonida bizning miyamizdan chiqadigan 12 juft miya nervdan. Bizimki beyindeki bu 12 cüp hareket nervinin içinde konuşma nervimizni basmış. 12 juft harakat nervini, gapirish nervini bosib qo'ygan mana shu 6 santimetrli kista demoqchi. Bunu çok çok bir yine fazla bir hastalık değil. Hastaneye götürürken de MR'dan çıkmış. MR'da o her şeyle açık. Ben de konuştum. Doktor ameliyat yapmak tavsiye ettim, o söylesin. Hiçbir konuşmadı söyledi. Doktorlarga olib boribdi bu MRTsini, ammo miyada hech qanaqa muammo yo'q, bunga lechение qilamiz demabdilar demoqchi doktorlar. Normalde bu kesitlerini Nimaga unaqa degan? Anaqa MRTni tushunmaganlar demoqchi. Niçin doktorlar ilaç yapma, tedavi etmedi onlarni diyor. Doktorlar bu kızınki anne babaları bilen nasıl konuştu ama problem yok söylemiş ama bu çocuk'unki, bu kızın babası da doktorken. Man bilmadim deydi, doktorlar buni ota onasi bilan nima gaplashdi, lekin buni qizning dadasi ham doktor ekan o'zi deydi, terapevt doktor, terapevt. Ve sonuçta ben de bu MR'ninki MR'si Rusça. MRTga qarab. MR'de Rusça MR'de. Ben onlara gösterdim. Kendisi okudu. Ve çok üzüldü. Juda tushkunlikka tushib qoldilar demoqchi bu kasallik haqida ma'lumot berganimda. Ve bana teşekkür değil, bu doktor bizni korkuttu düşündü. Menga rahmat aytishni o'rniga, bu doktor bizni qo'rqitdi yo boshqa narsa aytdi deb xafa bo'ldi mandan deyapti. Ama ben söyledim, bak hanım söyledim. Ben Ben anlatmadım. Burada yazmış. Burada sadece sana gösterdim. Sen bunu oku, söyledim. Men sizlarga faqat MRTda nima bo'lsa, shuni tushuntirdim deb tushuntirdim ularga deydi. Çok dikkatli olduk. Ve O kızın tedavisi varmi? Tedavi etsa iyileşecek mi? O kızın tedavisi çok kolay. Beyindeki kistliğini ameliyat normalde ilaç kullanmak çok zor. Çünkü 6 santimetre. O zaman da ameliyat yapsa, ameliyatta hiçbir problem kalmaz. U qizni yaxshi bo'lishi, yaxshi bo'ladi demoqchi, ya'ni bu 6 santimetr dori bilan qaytarish juda uzoq vaqt oladi, lekin operatsiya bilan olib tashlasa bo'ladi demoqchi bularni. U nima u? Boshida kista. Ha. Ben de tavsiye ettim. Sankt Peterburg'a gittim. Eski Sovet zamanında Sankt Peterburg'da, Moskva'da çok büyük bir sinir sistemi akademik bir hanım geçken. Onun adida bir institut var Sankt Peterburg'da. Sizinle oraya Men ularga gitmek lazım. Sankt Peterburgda borib operatsiya qilishni maslahat berdim, chunki man o'zim guvoh bo'lganman, u yoqda juda kuchli mutaxassislar bor demoqchi. Kerimov klinikasının sahibi Söhbetullah Kerimov Almanya'daki bu sinir sistemisideki fizik tedavi institutununki mezunu. Bu institut dünyadaki en iyi fizik tedavisi diyelim. Beyin sistemisininki kralı. Asos Karimov klinikasiga asos solgan Suhbatullo Karimov Germaniyadagi kineziologiya sohasining eng mutaxassisi. U miya bilan miyani fizikaviy физлечения sida eng kuchli mutaxassis. Ben olsam benim yapan işim MRT, EEG, sizin kan sonuçlarınız hepsini bana gönderin. Ben onu göreceğim. Muayyen bakacağım. Mening sizlarga qiladigan yordamim MRT, analizlar javobi va MSKT javoblari va yana boshqa analiz qog'ozlaringizga qarab men sizlarga yordam bera olaman deb. Dünyanınki medisina teknolojisi şimdi o kadar ilerledi ki insanınki beyin hastalıklarda, nadir hastalıklarda, genetik hastalıklarda Dunyoda hozir texnologiya shunaqa rivojlanganki, miya kasalliklarini, genetik kasalliklar, xromosoma kasalliklarini %90 şimdi tedavisi var. 90% davolamoqdalar. Sadece bir problem var. Faqat bitta muammo bor. Siz hastalığınız başlangıç devirde Bitta muammo bor: kasallik bilan kasallangan davrdan boshlab Kasallangan davrdan boshlab ve doğru düzgün teknolojisi var. İyi bir doktorda asl mutaxassisiga gelmek lazım. Ve kendiniz şimdiki en zor bir problem insanlardaki Google'a bakıp, ChatGPT'ye bakıp kendi kendisi doktorluk yapar. Asl mutaxassisiga boringlar va hech bir vaqtda o'z o'zingizni Googledan, ChatGPTdan ko'rib davolamanglar demoqchi, noto'g'ri davolab qo'yasizlar. Hayat o kadar kısa ama hayat o kadar güzel. Her zamanımızın kaderini, izzetini, kıymetini kendimiz kılmak lazım. Hayot biz o'ylaganday uzun emas, qisqa va juda go'zal hayot qilib yashasak bo'ladi. Har zamon, har vaqtimizni unumli foydalanaylik demoqchi. Ve karşınızdaki doktorga her zaman inanın. Karşınızdaki doktor sizininki tedavinizni yavaş yavaş iyileştirmek için onda kaç seneler okugan, 20 kaç senelerde okuduk, ilk okuldan başlap çalıştık. Sizin için her zaman ben Kerimov klinikasida xizmatda hazır. Oldingizdagi man doktor Rayhon xonim sizlarning kasalliklaringiz yaxshi bo'lishi uchun. Qo'limdan kelgancha yordam beraman. Men buning ustida 40 yildan beri bularni ichida mana shunaqa kasalliklar bilan ishlayapman demoqchiman. Bundan dolayı bizde teknoloji var, tecrübe de var, mesuliyet de var. Bundan kelib chiqadiki, bizda texnologiya ham bor, tajriba ham bor va mas'uliyat ham bor demoqchi. Ve sizininki bütün raporlar hazırlık olsa ben sizler için her zaman Kerimov klinikasida bekliyorum ve sizlerin tedavide iyileşmenizlerge ne istiyorum. Sizni analiz javoblaringiz va MRT qog'ozlaringiz bor bo'lsa, man ham har vaqt sizni kutib turibman shu klinikada.